Assalomu alaykum hurmatli mehmonlar hamda mezbonlar hamda chavandozlar. Mana bugun Toshiron qishlog'ida bir to'y. Bu to'yni sababchisi Asilbekjon o'g'limiz. Shu to'yni eson-omon, sog'-salomat chopishimiz sizga bizga bog'liq. Xudoga shukr, kammi ko'pmi el aralab to'y chopayapmiz. Halolini ham ko'rdik, haromini ham ko'rdik. Lekin tilanib sotganimiz yo'q. Halol desam halol, qo'l desam qo'l. Akamni o'tiydi, otamni o'tiydi, buvamni o'tiydi degan gapni yig'ishdi. 25 ta ot bor. To'daga aylanadigan, takan ustiga aylanadigan 25 ta ot. Chetkerishi, chetger. To'dagirdan tartib olinmi, ko'tarib yerga solmasang takan joyiga. Olib yerga solasan, bayroq qilganingdan keyin takan halol. Sellada oldilab odamlar ot chapdi. Shuning uchun o'rtoqlar, mana bugun mana eskidan ot chop kelgan el aralab to'yga yurgan jo'rochi buvamiz bor, berga iskan buvamiz bor 21 dan, Tursun buvamiz bor, Kasbi rayondan eng yaxshi ishon buvalarimizdan Halim ishon buvamiz bor. Shularni bir duosi bilan chiroyligina qilib shu to'yni boshlasangda piyoda hamma yo'lga tutdan orqaga o'tinglar og'aylar. O'tinglar, o't. O't, bayramonlar hech qaysing dorikkol qilinmaysan o'zingga. Chorochi buva, bitta chiroyligina duo bering. Og'abek, tomosha bo'layaptimi? Qoching-a, aka. Sal ekran olib turing, vachala bo'larga. Yurolmaydigan vachala bo'lsa. Yo'q, ko'rinadi. Qanday ko'rinadi? Ko'rinmayapti. Takan tushiringlar. Ko'k taka. Piyoda chiq, yo'lga chiq. Traktorga umuman chiqmanglar. Umuman chiqmanglar. Ey, tilichkadan boringlar. Tilichkadan. Bitadi barga. Opke, takani opke. Taka halol bo'lgandan keyin bironta to'ykash takani ustiga ko'rmay qapa bo'lasan. Davay, qo'chinglar, qo'chinglar. Qo't mana bu. Tezlashtirib kel. Senga aytaman, mana ishmayapsan. Qayerga borasan? Qo'ydam. Mulayni tutib olib. Meni otim ip bilan taka ayirib sotganim yo'q. Senga qara. Nima o'tyapsan? Kurdingga sichqa shisha o'xshagan. O'tiga ne o'tdi? Hayda. Ariqdan chiqaribdilar. Hayda, hayda yig'in. Yig'in. Hayda. Shennayev Nurilla bobosining nomidan 50 ming so'm bir palos kelami bu. Yakkalab taqala olasan. Nurilla buvasining nomidan 50 ming so'm bir kelami bor. Yeah.
Haydi. Taka joyiga. Taka joyiga. Hayda halol olasan. Hayda halol olasan. Hayda halol olasan. Taka joyiga 50 ming so'm bir gilami bu. Halollo olasan 50 ming so'm bir palos kelamiz bu. Qarab qarab ayda, o qayr. Odam chopgan kelgani yo'q. Ayda. Ayda halol bo'lasan. Hayda halol bo'lasan. Pascal!
Hurmatli tomoshabinlar, o'zimni ukam, o'zimni Toshqiron laqabli otim bilan Nurulloh buvani 50 ming so'm bir palos kelamini aytdi. Bu yana sadir. Boqa turmanglar, ha, u yoqqa boringlar. Chop. Ham to amkincha. Chop. Chop. Urkitade. Hurmatli bolalar. Evet. Mana qishlog'imizdan Ismat aka degan bir chavandoz bo'ladi. Hozir Rossiyaga shuni o'g'li kecha bitta ot olib kelibdi. Yana bu yaqinga bu o'g'ilchalik bo'lgan. Shunga bir chiroyli bitta duo beringizlar. Allohu akbar. Hayda shu yigitning nomidan 20 ming so'm bir ko'ylak bir debet halol olasan. Halol olasan, zot aytilgan. Ey, qaraylik traktorga. Bir ko'ylak bir debet. Farhodning nomidan. Evet hoca, o'zbekchani tushunmaysanmi? Egamirda aka quloqingizni ochib kering. 20 ming so'm bir ko'ylak bir devida Farhodning nomidan halollaysa. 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 Halollaysan, taka joyiga halolla olasan.
Taka joyiga halollab olasan. Halollaysan. Halollaysan. Yo'lga chiqsan sovrin. Taka sovrin. Taka sovrin. Taka sovrin. Halollaysan. Halollaysan. To'xtat bo'ldi. To'xtat bo'ldi. To'xtat. Takani o'tkarsin. Ey, takani o'tkarsin. Qoch, o'ttiray hisobiga. Farhod! Farhod! Joylay deb aytasan bu. Nafas boshqa chek. Nafas boshqa chek. Hayda! Hayda, to'yxonadan 30 ming so'm bir gilam bir servisi bu. Hayda, to'yxonadan 30 ming so'm bir gilam bor. Halollaysan. Halollaysan. 30 ming so'm bir gilam bir servisi bor. Toshqo'rg'ondan Elmurod polvon o'zini oti bilan halolladi. Takani olib kelinglar. Takani yig'ishtirib kel. Ey, takani ustiga aylanma, taka. Eshitmadingmi? Akdam akasini nomidan bir gilam bir adyol halollab olasan. To'y bolani Akdam akasini nomidan. To'y bolani Akdam akasini nomidan bir adyol bir gilam halollabgina olasan, taqalabgina. Epini yig'ishtir. Ochmon, e? Shuma? E, shu. Halollabgina olasan. Halollab olasan. E, men shunga tushdirdim, e. Gap tushunasam yo'q, e. E, so'z boshqa. Ulug'bek, Farhodaga bitta suv ichib ol. Halollab olasan. Halollab olasan. Halollab olasan. Halollab olasan. Halollab olasan. Takaga yet yigitlar. To'xtat bo'ldi, to'xtat bo'ldi. Takani yig'ishdi. Ala takani tushiringlar. Ala takani. Mana bir gilam, bir adyolini 34-inchi safhuzdan Muhiddin polvon o'zini biyasi bilan ayirdi. Tayla takan joyiga. Akdam. Akdam. Hayda, Akdam zotini ber. Hayda yig'il. Hayda yig'il. Hayda yig'il. To'yxonadan bir xolingilam 30 ming so'm puli bor.
Ot otingni tag'la. Biz ot katta zot aytaman. Halollaysan. Halollaysan. Takasorun, takasorun, qaytasiz. Takasorun. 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 Takan o'rta yetar. Takasorun. Hayda, hayda. Bir xolingilam 300 ming so'm. Yakkala olasa. Piyodaga chiqsang sovrin, 40 ayirsang ham yo'q. Yakkala olasa. Halol olasa. Halolla bolasa. Halolla bolasa. Halolla bolasa. Halolla bolasa. Halolla bolasa. Taka joyiga halollaysa. Taka qolni taka joyiga. Halollabgina olasan taka joyiga. Qo'yote. Taka joyiga. Va soparadi. Taka joyiga. 30 ming so'm bir gilami bor. Taka joyiga. Halolla olasan. Ulug'bek. Halolla olasan. Taka joyiga. Halolla olasa. Halolla olasa. O'ttiz ming so'm bir qo'lingilami bu. Halolla olasa. To'xtat bo'ldi, to'xtat bo'ldi. Takani yig'ishtirib kelinglar. Qarshidan Lutti degan yigitni hurmasi bilan Qodir Palona. Takani Ramazon Lochinbek yig'ishtirib kelinglar. Tayla taka. Takani tayla. Ulug'bek chek. U takani yig'ishtirib keldi. Hayda katta aytaman. Hayda. Hayda. Hamma taniydi. Begimqul palvonning nomidan 50 ming so'm yo 30 ming so'm bir gilami bor. Yakka qilib olasan. Akram kimda? Halollabgina olasan. Halollabgina olasan. Ha. Yo'qki berga. Qara. Yo'lga chiqsang sovrin qilaman. Qara otingni qayta. Halollab olasan. 30 ming so'm bir temirxon gilami bor. Takka joyga. Halollaysan. Halollaysan.
Bakın. Takka joyu gel öllesin. Bakın. Takka joyu gel öllesin. Bakın. Şorma ya. Halol Leysan. Toxtat bo'ldi. Takani ko'pizga olib ketma, yoshi ketsanda. Takani yig'ishtirib kel. Hali takani o'rtaga tar. Oy bey sap qo'zida o'tkir degan yigitni oti bilan o'zini jiyana erdi. Olim javob. Hayda. Hayda, to'g'ona nomini aytaman. Hozir. Hayda, to'yxonadan bir palos, bir servis 25 ming so'm halol olasan. Hayda. Halol olasan, to'yxonadan bir palos, bir servis 25 ming so'm. Halollabgina olasan. Yig'ishtir. Ya uzun. Ya beradi. Oniga zoti yo'q ki. Yo beradi. Halollab olasan. Ha yonda atursin yuzganmi? Ko'rsatib zaman oldi. Rahat diyorni geldi. Shovqitin aka? Yo'q aka. O'tirib. Ha shovqitin aka. Ketmay tura sharsavsa katta zotdan eshitib. Video uchun o'lgan. Video uchun o'lmaydigan ish keladimi? Yo'q. Zotlar yo'q. Halollab olasan. Obid, bizdan bortur. Halollab olasan. To'yxonadan 25 ming so'm. Bir servis, bir palos kelam bor. Halollab olasan. Ay, silah yemalar mı? Mırlatma. Halollab olasan. Halollab olasan. Bir gilam, bir servis, 25 ming so'm. Halollab olasan. Halollab olasan. Qaytar boy beri. Takka sovrin. Chopma takka sovrin. Takka sovrin chopma dedi. Takani o'rtaga olib kel. Halollab olasan, shushasi otdi o'zi. Halollab olasan. Hop, yashab. Yashab. Hop, yashab. Halollab olasan.
Piyodaga chiqsang sovrin. Hop yashir. Piyodaga chiqsang sovrin, otingni jiloni olib ay. Halollab olasan. Piyodaga chiqsang sovrin. Halollab olasan. Halollab olasan. Takani o'rtaga olib kel. Takani o'rtaga olib kel. Hop yashir. Qarshidan Litpillo degan yigit o'ldi bilan bichim sijim o'sha yer. Jon kega. Zotini olib kel Litpillo. Ulug'bek chek. Kime buldu? Ulug'bek. Kime buldu? Hayda. Hayda, to'yxonada. Bir palos, bir servis, 25 ming so'm. Halolla olasan. Halolla olasan. Halolla. Taka joyiga. Taka joyiga. Taka joyiga. Halolla olasan. Qara qara qaraydi. Saat qil qaraydi. Hayda. Hayda. Hayda vaqillashma. Taka joyiga. Hayda, yanginiki zot. Halollab olasan. Halollab olasan. Halolla olasan. Qollaga chetga chiqib o'tirib ketar ekan. Halolla olasan. Ulug'bek chekdi qaray. Halolla olasan. To'xtat bo'ldi, to'xtat bo'ldi. Takani yig'ishtirib kel. Takani olib kel. Qimirlatmaylar traktorni. Hayda. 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 Hayda yig'il, nima? O'lib qolmaymanmi? Yig'il hayda. Hayda, hayda. To'yxonadan 25 ming so'm bir palos bir servisi bor. Halollab olasan.
halolla bolasan. Taka joyiga. Taka joyiga. Taka joyiga. Halolla bolasan. Halollab gina olasan. 25 ming so'm bir palos, bir servis. Qodir ot. Oyoq sermayapti, qara. Halollab olasan. Halollab olasan. Yo'lga chiqsang sovrin. Taka sovrin. Taka sovrin, mehnatini kuydirayapman. Taka sovrin. Taka sovrin. Taka sovrin. Taka o'rtaga tartinglar. Taka o'rtaga tartamasan, lochim. Taka sovrin. Mayis taka, shutur zotingiz olasiz taylang. Hurmatingiz bor. Tayla. Shutur zotingiz olasiz. Hayda. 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 O'sha zotni o'zi halol olasa. O'sha zotni o'zi halollabgina olasan. Ota bayna berganim bormi sizga? Ha? Shukalam ben. Şile, Ramazan, düşe. Düşe, o zaman su kadar. Durma, durma. Durma, durma. Haydi. Karasama. Yutumun geldi. Karasama. Haydi. Haydi. Bana hadi çöte. Bana hadi çöte. Halolla bolasan. Halolla bolasan. Qara bu dega qo'zing yurdiga. Halolla bolasan. To'xtat bo'lmaydi. Boragasang-ku. Ey yigitlar, kim kalit topgan bo'lsa olib kelsin, suv ichishi bor ekan. Dololti mashina ekan. 21 dan til chot palona. Taka yig'ishtirib kelinglar yigitlar. Takani suvga aytaman. Mayli, ko'pkaringa ko'pkarcha ko'rin qilaman. O'tim ayirsa halol desa ha bo'lam. Eshitibsan? Bukang ikka yerda qoldi dedim. Miyam nega olaysa ko'kami? Bukang ikka yerda qoldi dedim. Halol dedimmi? Va taka sovrin bo'lganda nima qilasan meni? Ko'tarma, ko'tarma. Hayda takaga. Hayda. Hayda. To'yxonadan 25 ming so'm bir palos bir servis. Ulug'bek, tush, tush, tush. Tush o'z egalari aytaman, tush. Qimirlar topsizlar, tush. Tushe, tush. Halolla bolasan. To'yxonadan bir servis. Halolla bolasan. Halolla bolasan. Tushe, saloh, tush, tush. Yetir, obet yet. Halolla bolasan. Halolla bolasan.
Halollab olasan. Bilmeyin. Kaytarın. Kaytarın. Halollab olasan. Sadi itkar mayda Yunus. Halollab olasan. Halollab olasan. Sovrun, sovrun taka. Haydama taka sovrun. Taka sovrun. Chiqdimi? Hayda. Hayda. Shu zotni o'zi halollab olasan. Hayda, o'sha zotni o'zi halollasan. O'sha zotni o'zi halollaysan. Halollaysan. Seni ko'radi boshqa birov keladi. Yet omit. Halollab olasan. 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 Qo'liga ol, qo'liga qurib ol, qo'l ol, qo'l ol. Qo'l ol, qo'l ol. Tusha, tusha, tushin. To'xtat bo'ldi, halol. Takani yig'ishtirib kelinglar. Toshqirg'ondan eski chog'on bu ham. Hozir sochlari oqarib, qarib qolgan o'ktam chog'on ayirdi. O'ktamaga berdim. Ma'murjonga. Hayda, hayda yig'il. Katta zot bu. Hayda. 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 Hayda, to'y ko'tarma. Hayda, yig'il. To'y balani akasi, Obid akasini nomidan bir kurtka 50 ming so'm puli halol olasan. Halollab olasan. Achka o'zog'as mashinaga. Halollab olasan. Obid akasini nomidan 50 ming so'm bir ko'tkasi bor. Halollab olasan. To'xtat bo'ldi. Takani o'rtaroq tartinglar ko'k takani. Ergash Zotino. Ulug'bek. Qo'rayosh demkinda. Maslahat qilib. Mashat. Hayda. Mashat turmasangiz bo'lmaydi o'zi. Hayda. Hayda, to'y balani lochin akasini nomida ko'tarma. Takantaylar. Hayda, to'y balani lochin akasini nomidan bir servis 50 ming so'm bir devidisi bor.
halolni olasan. Bo'ja qanday bo'lib? Bo'ja, toshkanli bo'ja. Ekranga sig'onmanmi? Halolni olasan. Biz odot otini almashtir. Juda katta zot aytaman. Juda katta zot aytaman bu qul. Hayda, lojin akasining nomidan bir servis, bir DVD 50 ming so'm puli bo'lolaysan. Bu üçüncü köpkarı. Üçüncü köpkarı karanlığı. İlandırmak ne olur? Halolla olasın. Halolla olasın. Halolla yine olasın. Tuhtat bulla. Tuhta gayrısır Allah tekerteyle. Ototin almıştı. Cide katta zot aytaman. Hayda! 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 Yig'il, yig'il armonga qoma. Saat qil pal. Saat qil palvonni hamma taniysan. Saat qil palvonni ikki o'g'lini o'zini nomidan yarim kela puli bor. Ustiga yana yarim kela qo'shaman, bir kela puli bor. Halolni olasan. Ustiga yana yarim kela qo'shaman, 3 kishiga 1.5 kela puli bor. Halolni olasan, 1.5 kela puli bor. Yakkalab taqala olasan. Tikka bilib sali atajani. Voy beray yordamlar. Shu yigitga tomoshabinlar bir qarsa bo'lsin. O'zini nomini 14-safqozdan Obidjonni Malish laqabli oti bilan 1.5 kilo pulini o'zi ayirdi. Hayda, Ulug'bek. Ulug'bek. Voy bor, chekin olib ketib o'ta. Oy bari chekin olib ket. Hayda! To'yxonaning nomida bir palos, bir servis 25 ming so'm puli bo'lib olasan. Ototingni tag'la, bundan keyin zot kattarab ketadi. Shopirayirdi. 25 ming so'm bir servis bir palosdi. Ulug'bek chek. Takani yig'ishtirib kelinglar. Takani o'rtaga, ko'ktaga.
Takani o'rtaga olib kel. Hayda! Anjondan kelgan Zafar do'stimning nomidan 60 ming so'm halol olasan. Olmish ming so'm Zafar do'stimning nomidan. Qaytar g'olib javota, qaytar, qaytar. To'xtat bo'ldi, to'xtat bo'ldi. Takan o'rtaga tar. Takan meni oldimga olib kel. Olib kel o'rtaga. O'tiz to'rtinchi safda Nodirni oti bilan 8-safdan g'olib chiqqan bu sirqinni o'zini otasidan bo'lmagan. Hayda, hayda to'yxonadan bir xolangilam 30 ming so'm puli bor. Hayda! Kamera to'g'ri tushibdimi? To'yxonadan 30 ming so'm bir xolangilam. Solayata. Yet, yet, kim ot ustiga? Dokka oyoqdan qolib o'l. Halollab olasan. Halollab olasan. Halollab olasan. Halollab olasan, ko'rib turman. To'xtat bo'ldi. Bilsam bilmasam shu xudoyonlarni bitta jag'za bor rakatiga shuni deyman. Taka yig'ishtirib keldilar, Ramazon Lochinbek. Laqablı otu bilan ajina otingni ayt. Bol. Takani yig'ishtirki, bu takantaylar. Hayda, to'y bolani Alisher tog'asining nomidan bir servis 20 ming so'm. Молодец. Alisher tog'asining nomidan 20 ming so'm bir servis. Halollab olasan. Halollab olasan. To'xtat bo'ldi, to'xtat. Zakani yig'ishtirib kel, Lochinbek. Abbas ko'tari. Men senga to'shdi deme, to'sh yo'qol, tez bor. Nima? Jumma, noqma. Traktor qimillar. Takani o'rtaga olib kel. Lochin, nimaga qaraysan? Yig'ilma takani ustiga, to'kas. Ha,
Huzurdan Nacire Este Parvon Otumuna Avaz Çavuğuna Taka, haydi Taka'ya Kamera olup sen mi? İnastan epike çoğun Haydi Haydi Modiga kemen olim Haydi Haydi Zorca Haydi Toyxonadan bir palos bir servis 25 bin so'm Halollab gina olasan Halollab olasan Alo Allah bolasa. Alo Allah bolasa. Alo la bolasa Alo la bolasa Telefonada 25 bin Bir palos, bir servis Yakkala bolasa Şüyle kam traktör lıkılatı olsun. Şüyle. Men atkı yenge. Men atkı. Men atkını güldürme. Yolga çıksan sorun. Takaca yenge. Takaca yenge. Taka joyiga halolla bolasan. 2000 ta kuzqaro turibdi. Biraz. Bas jo'natganida yakka yerda kimniki qoldi? Mana kim mendan xafa bo'lib sizga qoldirasan. Jo'nat. Haydi. Yo'lga chiqsang sovrin. Yo'lga chiqsang sovrin. Jiloyinol, jiloyinol yo'lga chiqsang sovrin. Hop yashim. Halolla olasan. Otamga hech narsa qilmaymi qara. Ulug'bek. Tuttag otam bor. Halolla olasan. Ota o'zingizni aytdi. Yo'lga chiqsang sovrin. Halolla bo'lasan. Taka joyiga. Taka joyiga. Obid hamchini eshitibdi. Halolla bo'lasan.
Hala olla olasan yol geçse to. Toxtat bun. Takan edişdir bu taka gut. Bu taka gut. Hey!